Navbatdagi 0,8 kublik karmikserimizni Xorazm viloyatidan bo'lgan Usmon akamiz xarid qildilar. Usmon aka, mashina sizga muborak bo'lsin. Ha, rahmat. Yaxshi kunlaringizga buyursin, og'a, tagidan shamollar o'taversin. Ha, rahmat. Mana shu obunachilarimizga ozgina o'zingiz fikrlaringizni bildirsangiz xarid jarayoni haqida. Men ham shu mashinadan bir Bunyodbekda bor ekan. Boshqadan topmadik, shu Bunyodbekdan oldik. Katta rahmat. Umuman bozorda aylanib ko'rdingiz, shu Grand Truck Ava. kompaniyasidan boshqa joyda yo'q Yo'q, bunda. boshqa joyda yo'q ekan. Shu yerda Tayyor. bor ekan. Bir shu nimasi. Umuman boshqa xizmatlar hammasi sizga yoqdi, aka. Ha, yoqdi, yoqdi. Tavsiya qilasizmi? Ha, tavsiya qilamiz hammaga. Kelsinlar. Agar sizlarga ham shu kabi 0,8 kubli yoki undan yuqori bo'lgan karmikserlar kerak bo'lsa, bemalol quyidagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ha.